Andijon viloyat endokrinologiya dispanseri. Bu yerda endokrin kasalliklariga chalingan bemorlar, ya'ni qandli diabet, qalqonsimon bez, buyrak usti hamda gipasiv bezi bilan xastalangan bemorlarga tibbiy statsionar davo muolajalari ko'riladi. Ma'lumotlarga ko'ra, aynan mana shu joyda davolanayotgan bemorlarning deyarli 80%ini qandli diabet xastaligiga chalinganlar tashkil etmoqda. Qandli diabet 21-asr vabosi sifatida tan olingan kasallik. Ma'lumotlarda keltirilishicha, hozir dunyoda 500 milliarddan ortiq kishi ushbu darddan aziyat chekmoqda. Ularning katta qismi xastalikning ikkinchi turiga chalingan. Masalan, 2021-yilda dunyoda qandli diabet bilan kasallanganlar soni 529 million kishi bo'lgan bo'lsa, 2050-yilga borib ularning soni 1 milliard 31 millionga yetishi kutilmoqda. Tadqiqotchilarning yozishicha, qandli diabet yer yuzi aholisining 6.1%da uchraydi. Dunyo miqyosida diabetga chalinganlar soni bo'yicha eng yuqori ko'rsatkich Shimoliy Afrika va Yaqin Sharq mamlakatlari hissasiga to'g'ri keladi. Xo'sh, aslida bu kasallik qanday vujudga keladi? Qandli diabet kasalligi qondagi qand miqdorini normadan, ya'ni 611 mikromol na litrdan yuqori bo'lishi qandli diabet kasalligi deyiladi. Qandli diabet kasalligida asosan oshqozon osti bezida insulin gormoni to'liq ishlab chiqarilmasligi yoki qisman ishlab chiqarishining buzilishi natijasida kelib chiqadi. Qandli diabet xalqimizda saxr kasalligi, ya'ni qand kasalligi deyiladi. Bu kasallikda biz tibbiyotda ikkiga bo'lamiz. Birinchi tur qandli diabet, ikkinchi tur qandli diabet. Endi nima uchun ikkiga bo'linadi degan savol bo'lib qoladi. Sababi birinchi turda davolanish boshqacharoq bo'ladi. Davo muolajasi boshqacharoq ketishi mumkin. Ikkinchi turda qandli diabetni davolash boshqacharoq bo'ladi. Qandli diabetni birinchi turi qanaqa? Qandli diabetni birinchi turiga asosan virusli infeksiyalar sabab bo'ladi. Ko'proq 30 yoshgacha bo'lgan insonlarda uchraydi. Asosan sababi virusli kasallik, qizamiq, suv chechak kabi kasalliklar qandli diabetni birinchi turini chaqiradi. Ikkinchi turida asosan yosh kattalarda, 30 yoshdan kattalarda qandli diabet uchraydi. Buni asosiy sababi tana vazni ortiqcha bo'lishi, semizlik, ko'p ovqatlanish, jismoniy faollikni kam bo'lishi qandli diabet ikkinchi turiga sabab bo'ladi. Irsiy muammolar ham bo'lishi mumkin yoki yurak qon tomir kasalliklari, bir necha yildan beri yurak qon tomir kasalliklarini xastalanish qandli diabet ikkinchi turi bilan xastalanishga sabab bo'ladi. Birinchi turda asosan oshqozon osti bezida insulin gormonini to'liq yetishmasligi hisobiga insulin terapiya deymiz, ya'ni insulin buyuramiz. Davo muolajasidan bemorlarni holati yaxshilanadi, kasallik ertangi asoratlarini oldin olgan bo'lamiz. Birinchi tur bemorlarimiz sog'lom hayot tarziga qaytaramiz shu. Qancha muddat ketishi mumkin ularni tuzalishi uchun? Endi tuzalishi bu muddat deyish noto'g'ri narsa. Bemorlarimizga mana bizni endokrinologiya dispanseri diabet maktabi bor. Bemorlarni o'qitamiz. Ular qanday ovqatlanadi, ular qanday insulinni qabul qiladi, qaysi paytda insulinni ko'proq qilishi mumkin, qaysi paytda insulinni ozaytirishimiz mumkin, qaysi paytda davolovchi vrachiga murojaat qilish mumkin, shu to'g'risida o'rgatamiz. Endi insulin terapiyani boshlanishi bu bemor uchun hali nima deydi? To'siq emas. Bu davo muolajasi. Ya'ni bemorni sog'lom hayotga qaytarish. Doimiy olib yuradi, bemorlarimiz hayoti yaxshi bo'ladi, asoratsiz kecha. Ha, olimlarning fikriga ko'ra, noto'g'ri ovqatlanish, kam harakatlilik oqibatida kelib chiqadigan ortiqcha vazn qandli diabetning asosiy omilidir. Boisi kasallikning ikkinchi turi rivojlanishiga sabab inson tanasida mushak to'qimasining kamayib, yog' to'qimasining ko'payishi hisoblanadi. Ammo xastalik semiz bo'lmagan insonlarda ham rivojlanishi mumkin. Qandli diabetni ikkinchi turini davolash bu parhez bilan. Birinchi o'rinda parhez. Parhez deganda nima tushuniladi? Parhez deganda bemorimiz cho'chiydi. Parhez bu qanaqa parhez degan savollar bo'lib qoladi, ko'p murojaat qilinadi. Parhezda asosan xamirli ovqatlar. Mumkin emas. Mumkin emas deydi. Shirinliklar mumkin emas. Ratsiondan kamaytirish kerak yoki to'liq olib tashlash kerak. I qo'y yog'i, mol yog'iga qilingan ovqatlar mumkin emas. Endi lekin parhez bu chegaralash degani emas. Bemorlarimizga shunday narsa aytishimiz mumkinki, xo'p, parhezda misol mana iste'mol qilishi mumkin bo'lgan ovqatlar miqdori juda ko'p. Bularga aytishimiz mumkin misolan tuxumlar. Bemalol bemorlarimiz iste'mol qilishi mumkin. Bular qondagi qand miqdorini tez ko'tarilishiga sabab bo'lmaydi. Ikkinchisidan misolan oshqozonda tez hazm bo'lmaydigan ovqatlarimiz misol mol go'shiga bemalol qora yog'siz joyi deymiz, yog'siz joyiga ovqatlanishi mumkin. Mana qirqma shashliklar bemalol biz tavsiya qila olamiz. Bular qondagi qand miqdorini tez ko'tarilishiga sabab bo'lmaydi. Parhez bilan bir vaqtda davolashi
jismoniy faollikni oshirish. Kuniga o'zini 2-3 kilometr piyoda yurish yoki 20-30 minut uyda jismoniy oddiy gimnastikalar bilan shug'ullanish, ochiq havoda sayr qilish bu qand diabetni eng davolashdi usullarini, eng zo'r usullardan deyishimiz mumkin. Tibbiyotda bir oltin qoida bor, kasallikni davolagandan ko'ra uni oldini olgan yaxshi deydi. Muhtaram prezidentimiz 102 sonli qarori chiqqan 2022 yil 26 yanvarda qarori chiqdi. Bu qarorda asosida 40 yoshdan katta fuqarolarni mana birlamchi tizim deymiz, qishloq vrachlik punktlari, oilaviy poliklinikalarda bepul qondagi qand miqdorini skrining tekshiruv o'tkazyapmiz. Murojaat qilardik fuqarolarimizga 40 yoshdan oshgan fuqarolarimiz yashash joyiga chiqib qondagi qand miqdorini tekshirib qo'ysa, o'zidagi kasallik bor yo'qligini ham bilib oladi. Birinchidan, ikkinchidan ertangi asoratlari tez rivojlanishini ham oldini olgan bo'ladi. Demakki, qandli diabetda dastlabki bosqichlarda hech qanday bir asoratlar sezilmaydi. Ikkinchi turda to'g'ri aytdingiz, ikkinchi turda hech qanday asoratlar sezmasligi mumkin. Hattoki bemorlarimiz 5 yil, 6 yillab qandli diabetni ikkinchi tur bilan og'rib turib, hayotida shunday stressli holatlar bo'ladi-da, to'satdan ozib ketdi yoki tez-tez chanqayapman degan shikoyatlar bilan keladi. Surishtirganimizda ularda 2-3 yil oldin bu kasallikni sekin-sekin asoratlari rivojlanayotgan holatda bizga ko'p murojaat bo'ladi. Yuqorida bir nechta kelib chiqish sabablarini aytib o'tdingiz. Aynan qaysi biri bilan bog'liq kasalliklar bugungi kunda ko'proq uchrayapti? Ko'proq endi asosan mana sog'lom hayot tarziga rioya qilmaslik, kam harakatlik, me'yoridan ko'p ovqatlanish, jismoniy faolligimizni kamayish. Endi rivojlanish albatta jismoniy faollik kamayishiga olib keladi. Misol, hammada hozir avtomashina ko'payib ketdi. Rivojlanish masalan piyoda kam yurish juda kamayib ketgan. Shuning uchun tavsiya qilardim jismoniy faollikni oshirish, ko'p jismoniy faollik, gimnastikalarga qatnashish, oddiy hayotimizda shu eng kasallikni oldini olish eng oddiy sodda usullardan biri. Demak, iste'mol qilgan kaloriyaga mos holatda harakat bo'lish kerak. Bugungi kunda aynan mana shu muassasada davolanayotgan bemorlar uchun barcha qulayliklar yetarlimi? Albatta, barcha qulayliklar yetarli. Bemorlarimizga mana parhez taomlarni beriladi. Shifokorlarimiz tomonidan kasallikni oldini olish, uni asoratlari bo'lmasligi uchun qanaqa choralar ko'rish to'g'risida tavsiyalar beriladi. Insulin oluvchi bemorlar uchun yetarlicha insulinlar bor. Tabletka qabul qiluvchi bemorlarimiz uchun tabletkalar yetarlicha bor. Ularni davolash uchun hamma choralar bor shifoxonamiz. Tibbiy dastgohlar bilan ta'minlanish darajasi. Tibbiy dastgohlar bilan ta'minlanish juda yangi laboratoriyamizga tekshiruv usullari juda ko'p bo'lgan, biokimik tekshiruv usullari ko'p bo'lgan apparaturalar olib kelingan, bemorlarni tekshiryapmiz. Hattoki bir sutka davomida 5-6 martagacha tekshirish imkoniyatiga egamiz hozirgi kunda. Buni misol avvalgilardan nima farqli tomoni bor? Oldin vaqtda faqat biz obedgacha soat 2 gacha qondagi qand miqdorini nazorat qila olardik. Endi biz 24 soat mobaynida qondagi qand shunday bemorlarimiz bo'lib qoladi, sutkani ayrim vaqtida qondagi qand miqdori ko'tarilib ketishi mumkin. Yoki sutkani ayrim paytida qondagi qand miqdori tushib ketib qolishi mumkin. Bemorlarda har xil noxush holatlar bo'ladi. Shu holatlarni qaysi paytida qondagi qand miqdori ko'tarilib ketyapti, ichayotgan qaysi dorisi qaysi vaqtiga yetmayapti yoki qabul qilayotgan insulini qaysi vaqtiga yetmayapti yoki kamlik ko'plik qilyapti. Shu narsani aniqlash imkoniyati bor. Agar bu kasallikni vaqtida oldini olmasa, qanday bir yomon holatlarni keltirib chiqarishi mumkin? Har bir kasallikdan qo'rqish kerak emas, kasallik asoratidan qo'rqish kerak. Asorat endi hamma kasallik qatori qandli diabetda ham o'ziga yarasha bir necha xil asoratlari bor. Mana makroangiopatiya, mikroangiopatiya deymiz tibbiyotda. Endi oddiy xalq tilida tushunadigan bo'lsak, katta qon tomirlariga va kichkina qon tomirlariga ta'sir. Katta qon tomirlariga ta'siri oyoqlarda sezgirlikni pasayib ketishi, ularning ozgina jarohatini og'irlashib ketib amputatsiyalarga olib kelishi mumkin. Kichkina qon tomirlarga ta'siri yurak qon tomirlariga yoki ko'z qon tomirlariga ta'sir natijasida ko'z ko'rishni pasayishi, hattoki qo'pol qilib aytsak, endi ko'rlikka ham olib kelishi mumkin. Yoki buyrak qon tomirlariga ta'sir natijasida qon bosimini tushmay turadigan darajada yuqori bo'lishi yoki shishib ketish holatlariga olib kelishi mumkin.
Ushbu kasallikni davolashda asosiy masala sog'lom turmush tarziga rioya qilish, ya'ni to'g'ri ovqatlanish, jismoniy faollik. Shuningdek, man etilgan taom va xatti-harakatdan o'zini tiya bilish hamdir. Shundagina bemorlarda holat ijobiy tomonga o'zgarishi mumkin. Ayni jihatlarni e'tiborga olgan holda dispanserda davolanayotgan bemorlar uchun o'quvlar ham tashkil etilgan. Qandli diabet kasalligimizni kelib chiqishiga genlar sabab bo'ladi. Buni yuzaga kelish uchun bizning hayotimizdagi hodisalar, voqealar sabab bo'lib qolishi mumkin. Misol, bizdan qo'qqisdan kelgan xabar, avariyalar, noxushlik yoki tepadan tushib ketishi, yong'in bo'lishi mumkin. Bolachalarimizda qo'qqisdan qo'rqitib yuborishlik yoki tepadan tushib ketishlik shu narsa bo'lib kelishi mumkin. Qandli diabet kasalligimiz o'zi asli ikkiga bo'linadi. Birinchi turimiz 0 yoshdan 35 ga kirgan bemorlar orasida bo'ladi. Bu turimizda sog'lom odamda oshqozon osti bezidan insulin ishlab chiqariladi. Bu bemorimizda insulin ishlab chiqarilmaydi. Shuni hisobga faqat insulin terapiya bilan davo chorasini qo'llaymiz. Ikkinchi turi 35 yoshdan yuqori insonlarda uchraydi. Bunda insulin oshqozon osti bezidan ishlab chiqariladi. 20%mi, 70%mi, 50% chiqishi mumkin, lekin o'zining vazifasini mutlaq 50-100% qilib bajara olmaydi. Yakka ovqatimiz 50%ni parchalab berishi mumkin, lekin 50%ga javob bera olmagani uchun tabletka ko'rinishida dori-darmonlar bilan davolashni yo'lga qo'yilgan. Shu narsa bo'ladi. Birinchi turimizda yuzaga kelishi tezroq, osonroq yaqqolligi bor. Chunki bemorimiz yosh bola, o'sayotgan bola, darrov ozib ketishi mumkin, og'izdan hid kelishi mumkin yoki kayfiyat tushib ketishi mumkin yoki tez-tez hojatga qatnashi mumkin. Shundangina ona yoki bola yonida atrofda insonlar farqlashi osonroq bo'ladi. Ertaroq aniqlanishi mumkin shu narsa uchun. Ikkinchi turimizda 50%mi, 70%mi bemorda insulin ishlab chiqarilyapti. Bu bilan hayot tarzi davom etishi mumkin. Qachonki bemorimiz ko'zi xiralashganda yoki oyoq tomirlar uyushdi boshlaganda, yurganda og'riq beryaptimi yoki tibbiy ko'rikka borganda yoki tishini olmoqchi bo'lsa, saharga tekshirib ko'raylik, keyin davolaymiz deganlarda bilib qolishi mumkin. Chunki bularda miqdorda bo'lsa ham insulin bor. Birga bemorimiz ikkinchi turimizda 100% insulin ishlab chiqishi ham mumkin. Menda ishlab chiqqanda bunda ishlab chiqishi ham mumkin. Lekin vazifasi uncha eplolmagani uchun ham saxar bo'lib qolishi mumkin. Shuni hisobga tabletka yoki yengil ovqatga o'tkazishimizga majbur bo'lib qolamiz. Birinchi turimizda yosh bolalarimizda insulin terapiyani vrachimiz yoshiga, vesiga, holatiga qarab grammlab o'lchab beradi. Buni qilish hamshirani yoki o'ziga biz o'rgatamiz. Dars davomida o'ziga yoki yosh bola bo'lsa onasiga o'rgatishimiz kerak. Uyda hayot tarziga bir xil maromda ketishi uchun. Saxar kasalligi bemorimizning umrini qisqartirish darajasiga bormaydi. Hayot tarziga o'zgartirish kiritilmaydi. Qachonki ovqat joyida, harakati joyida insulin vaqtida olinsagina birinchi tur bemorlarimizga hayot tarzi unchalik aralashgan holatda kasal deb bemor deb hisoblashimiz mumkin emas. Ikkinchi turda bizga to'g'ri yo'l ko'rsatish faqatli parhez ovqat, harakat, dorini doim vaqtida ichib turishlik. Ikkinchi tur bemorlarimiz ko'proq yosh katta bo'lgani uchun o'zida yoqqatlam, semirish, oshiqcha vazinlik bo'lishi mumkin. Shuni hisobga bemorimizga likopchalarimiz alohida ko'rgazmalarimiz bor, uchburchak likopchamiz. Shunda yashil likopchamiz mutlaq yeyishi mumkin degan olib ko'rishlar mumkin. Salatlar, barglar, qizil burchagimiz sizga mumkin emas deyilgan joyi bor. Chunki bu yerda go'shtlarimiz, nima baqlajon bor, nima ovqatimiz bo'lsa, faqat qo'rilganligi uchun mumkin emas. Sizga qaynatilgan, bug'langan go'sht, kurka, baliq mumkin ikkinchi turimiz uchun. Katta ayollar uchun aytayapman buni. Shuning uchun ko'kat, olmalar mumkin, miqdori bo'lib, kunlik-kunlik bo'lib olishimiz kerak. Sariq likopchamizda chegaralangan miqdori bor. Kunda bitta kartoshka yeng sizga bo'ldi, yetadi kun bo'yingizga. Boshqasini yeyish sizga taqiqlanadi. Guruchlarimizni qoshiqda hisoblangan holati bor. Salatlarimiz har doim mumkin, lekin bu yerda grechka, go'sht, sut mahsulotlari shularga miqdor qo'yilgan. Siz miqdorini joyida yesangiz, sizga umuman saxar, qandli diabet kasalligi sizga ziyon keltirmaydi. Yoshingiz katta, doimiy harakatda, doimiy parhez ovqatda bo'lish sizga tavsiya beriladi. Shu birinchi o'rinda muhim sizlar uchun. Birinchi turimiz uchun bolalarimizda
boshlanishiga aytib o'tdim, insulin qilish kerak. Doimiy bolamiz insulin olmayapti yoki bolasi bolaga ichib onasi bugun qildim, ko'p bo'lib ketdi, bolam beziyapti ukoldan, shpritsdan deb 3-4 kun yoki biroq hafta qilmay qo'ydingiz. Bolangiz yurishi mumkin doimgidek. 3-4 kun, 1 hafta 10 kunchada berishi mumkin. Undan keyin bolamiz o'z holidan noxushlikka, kayfiyati yo'q yoki uxlash, doim uxlash, ovqat yeyishdan o'zini tortadi, shunaqa holga tushib qolishi mumkin. Bu gipoglikemik holat deyiladi, koma. Bunda qand miqdori tushib ketdi deyilgan bo'ladi. Bunda birinchi yordam hozir ham aytdim. Birinchi o'rinda bemor xushida bo'lsa, qand yoki sharbatlar berishimiz mumkin. Agarda bemor xushidan ketdimi, unda 40% glyukozani tomir ostidan berilish kerak. Bitta beriladimi, ikkita beriladimi bemor o'ziga kelganda. Bemorga yetarli shirinlik berildimi, glyukoza berildimi, bemor ko'zini ochadi, yo sizni taniydi yoki ovqat non choy deyishi mumkin. Bemorimiz birinchi turda insulinni olyapti, miqdori ko'payib ketdi yoki parhez qilmayapti yoki insulin oldi, ovqatini yemadi. Shunday holatlarda gipergilikemiya komamizga tushib qolishi mumkin. Bu qand miqdorining ko'tarilishi. Bunda belgilarimiz bemor qayt qiladi, peshobga tez-tez chiqadi, og'izdan hid kelib, tillar yorilib ketadi. Shundan bilishimiz mumkin. Shunda kayfiyatini ko'rib, uji qayt qilyaptimi, bemorga o'lchashni o'rgatamiz, sizga yoki o'lchaymiz. Sog'lom odamda bizda 5:1, 5:5, 6:1gacha normalni holat bo'lsa, bularda och qoringa 7dan 9gacha normalni holat. To'q qoringa 9dan 11gacha normalni holat. Shunga qarab siz o'lchaysiz. Demak, ochdimi? 1 hafta 10 kunga bolamiz yoki bemorimiz kim bo'lsa ham parhezni stolga o'tkazamiz. Qaynatma masta va sho'rva, dimlangan ovqatlar, shunaqa yengil sharbatlar, salatlarga o'tamiz. Lekin shunda ham tushmayaptimi? Shifokorga telefon qilib yoki aloqaga chiqamiz. Insulinning miqdorini ko'tarishimiz kerak bo'ladi. Turolayotgan bo'lsa 5, 5 bo'lsa 6 yoki 6dan 8 ga oshishi mumkin. Shundagina bola me'yorga tushadi. Asta-sekinlik bilan shifokor ko'rgandan keyin yana miqdori eski holiga qaytishi mumkin bo'ladi. Turolayotgan bo'lsa 4, 5 olayotgan bo'lsa 5. Bizning viloyat endokrinologiya dispanseri 145 o'ringa mo'ljallangan bo'lib, asosan birinchi bo'lim qalqonsimon bez kasalliklari bo'limi, ikkinchi bo'lim diabetologiya bo'limi, uchinchi bo'lim diabetik nefropatiya bo'limi, to'rtinchi bo'lim umumiy endokrinologiya va bolalar bo'limiga bo'lingan. Bundan tashqari dispanserda jarrohlik, endokrin jarrohlik bo'limi tashkil etilgan, jonlantirish bo'limi bor, laboratoriya tahlillari, barcha bo'limlar zamonaviy tibbiy jihozlar bilan jihozlangan. Bemorlar uchun juda chiroyli sharoitlar yaratilgan. Hozirda dispanserimizda bugungi kunga 123 nafar bemor davolanayotgan bo'lsa, ularda asosan biz parhez taomlar bilan davolash yo'lga qo'yganmiz. Bundan tashqari yana asosan bu yerda sog'lom turmush tarzini shakllantirish, sog'lom ovqatlanish, bemorlar o'rtasida badan tarbiya mashqlarini o'tkazish, haftaning har payshanba kunida sport musobaqalarini tashkil qilganmiz. Dispanserimiz raqamlashtirish tizimiga o'tkazilgan bo'lib, bir qancha qulayliklarga ega bo'ldik. Bu tizimda biz bemorlar kelgandan ro'yxatga olishdan boshlab ularni davolanish jarayonlari ham raqamlashtirish bo'lib, masalan, laboratoriyada olingan tahlillar shu joyda o'zida tizimga joylashtiriladi. Shifokorlar bemorlar to'g'risidagi ma'lumotga ega bo'ladi. Har qanday kasallikni davolagandan ko'ra oldini olgan afzal, xususan qandli diabetni ham. Yoki kasallik qancha erta aniqlansa, uning insonlarni qiynaydigan og'ir asoratlari yuzaga kelishini bartaraf etish osonlashadi. Shu sababdan aholi o'rtasida skrining tekshiruvlari o'tkazib kelinmoqda. Xususan Xo'jobod tumanida 110 mingdan ziyod aholi istiqomat qiladi. Ulardan 40 yoshdan yuqorilarni soni 3600 dan ziyod. O'tgan 2023 yilda barcha aholi skrining tekshiruvidan o'tkazilgan edi. Joriy yilda bu tekshiruvlar yangilanmoqda. Ya'ni reja asosida haftasiga 3400 nafar aholi bunday tadbirlarga jalb etilyapti. Bugungi kunda aholini qandli diabetdan erta aniqlash va uni profilaktik davolash maqsadida yurtboshimiz tomonidan berilgan yuqori
texnologik aparatlardan juda yaxshi foydalanyapmiz. Mana bugün bize her bitta mutaxassis uchastka vrachlarimiz, uvashlarimiz orasida ularni aniqlash uchun bizga ekspress aparatlar berildi, maxsus aparatlar. Bu aparatlarda bemorni qondagi qand miqdorini aniq aniqlash mumkin va ularda qandli diabet oldi holati ni ajratib olish mumkin va ularni profilaktika qiladigan bo'lsak, biz qand bo'lishini oldini olamiz. Buni profilaktik davo, ya'ni aholi orasida yashirin holda ketayotgan qandli diabet yoki qand oldi holatini ajratib olgan holda biz aholiga profilaktik davo qilishimiz mumkin. Qand bo'lishini oldini olishimiz mumkin. Masalan, bemor keldi, bemorda qonda qand miqdori qanchaga oshayotganini aniqlab, ularni qand oldi holatlarini aniqlaganimizda kasallikning asoratlarini, asosan kechki asoratlarini, yurak qon tomirlariga beriladigan, kirurgik holatlarda egzartikulyatsiya, amputatsiyalarga olib keladigan, ko'rlik darajasiga olib keladigan holatlarni oldini olamiz. Biz bundan juda ham xursandmiz. Mana masalan, bizni tumanimizda 40 yoshdan oshgan aholi soni 3813 tan tashkil qilsa, biz buni MFE kesimida har birini yil davomida grafik asosida ajratib oldik va mana shu uchastka vrachlariga mana shu qonda qandni olishni ekspress apparatda qanday qilish usullarini to'la o'rgatdik. Ular hattoki uyda yotib qolgan bemorlar, bu yerga kela olmaydigan onkologik kasal bilan yotganlar, undan tashqari yotib qolgan bemorlarni ham uyga borib ham bemalol apparatni ko'tarib oborib tekshirish mumkin va u yerda qanaqa holat ketyapti, qand qay darajada, profilaktik davomi yoki qandli diabetni davolash kerakmi? Bizga bu apparatni asosiy afzalligi bizga shu qandni yashirin holda ketayotganligi, ana shu asoratlarni juda erta aniqlab va davolashga juda katta yordam bermoqda. Bugunga qadar qancha aholini o'rtasida mana shunday skrining tekshiruvlarini o'tkazishga muvaffaq bo'lindi? 2023 yil biz to'la 40 yoshdan oshgan aholini o'tkizib bo'ldik. Mana hozirgi kungacha 2 oy davomida biz 3118 ta aholini shu diabet dan o'tkizdik. Mana shu 3018 ta aholi orasida yangi qandli diabet 71 ta aniqladik. Undan tashqari 182 ta qand oldi holatini aniqladik. Bularda har birini uvashlarga, uchastka vrachlariga nazoratga olishga tashkillashtirdik. Ularni sog'lom turmush tarzini qana qilib takomillashtirish to'g'risida uchastka vrachlari to'la ma'lumotga ega. Ular bu bilan ishlab, mana shu aholi orasida qandni erta aniqlash astoydil bizga yordam bermoqda. Mana yuqorida aytib o'tdingiz, 100 dan ortiq qand oldi kasalliklari aniqlandi deb. Bularni endi to'la bartaraf etish imkoni bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Agar ularda ortiqcha vazn bo'lsa yoki bo'lmasam ikkilamchi kasalliklar bo'lganda, ikkilamchi kasalliklarni davolash natijasida qandga olib kelishni to'xtatish to'la mumkin. Tumanda qandli diabetga chalingan bemorlar soni 1317 tani tashkil etadi. Undan 58 nafari birinchi tur insulin oluvchilar toifasiga kiradi. 225 nafari esa birinchi tur insulinga ehtiyoji borlarni tashkil etadi. 1034 nafari dori darmon bilan davolanadigan yengil bosqichdagi bemorlardir. Mana shunday tekshiruvlar natijasida aholi o'rtasida yana 72 ta yangi kasallanishlar aniqlangan. Muhtaram prezidentimizning 2022 yil 102 sonli qarori asosida respublikamizning barcha tibbiyot muassasalarida skrining qilish topshirig'i qilib belgilangan. Ushbu skrining masalasi bo'yicha mana ko'rib turganingizdek bugun Xo'jaobod tumani ko'p tarmoqli markaziy poliklinikasida hamda hududiy 60-chi oilaviy poliklinikalarida chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rik va 40 yoshdan yuqori bo'lgan fuqarolarimizni tibbiy ko'rikdan o'tkazib, skrining jarayonlari bo'lib o'tmoqda. Ushbu tibbiy ko'rikka Andijon viloyati endokrinologiya dispanseridan oliy toifali shifokorlarimiz va viloyat tibbiyot institutidan oliy toifali dotsent professor o'qituvchilarimiz birgalikda kelib, 0 yoshdan 18 yoshgacha bo'lgan fuqarolarimizni endokrin kasalliklari bilan chalingan buqoq kasalliklariga, bundan tashqari emizilik ayollarimiz va homilador ayollarimizni buqoq kasalligi erta aniqlash masalalari bo'yicha tibbiy ko'riklar o'tkazildi. 40 yoshdan yuqori bo'lgan bemor fuqarolarimizni skrining qilib o'tkazildi. Bundan maqsad birgina maqsadimiz kasallikni erta aniqlash,
sog'lom turmush tarziga rioya qilish, endokrin kasalliklarni qancha erta aniqlasak, bemorlarni davolash jarayonlari shuncha oson bo'ladi. Shu maqsadda barcha shahar tumanlarimizda tibbiy ko'riklar va skrining jarayonlari davom etmoqda. Xo'jaobod tumanini skrining tekshiruvlarini davom etkizdirib yakunlaganimizdan keyin Marhamat tumanida chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rik hamda skrining jarayonlarini davom ettiramiz. Oxirgi yillarda diabet kasalligi ancha yosharib bormoqda. Ya'ni nafaqat yoshi ulug'lar, balki bolalar o'rtasida ham qand miqdorining ortishi ko'p kuzatilyapti. Kasallikning ortib borayotganining sababi esa u organizmda uzoq muddat yashirin tarzda kechadi. Salbiy alomatlarni yuzaga chiqarmaydi. Yagona yechim esa mahallalar kesimida barcha aholini qamrab olgan holda skrining o'tkazish. Shundagina insonlar salomatligiga qalqon bo'lish, diabetni kamaytirishga erishish mumkin. Siz ham bu borada shifokorlarga ko'makchi bo'ling. O'z vaqtida tekshiruvlardan o'tib, sog'lom hayot kechirishda davom eting.